O'zbekistonda onkologik kasalliklar holati mavjud muammolar va ularning yechimi. Bu O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasining fuqarolarning sog'lig'ini saqlash hamda mehnat va ijtimoiy masalalar qo'mitalari tomonidan hamkorlikda o'tkazilgan seminar mavzusi. Unda deputatlar, mutaxassis olimlar, mas'ul mutasaddilar tibbiy ijtimoiy yordam ko'rsatish, o'sma kasalliklarining oldini olish kabi masalalarda mulohaza almashdilar. Bizga murojaat qilgan bemorlar mana 17 yil 22 mingta bo'ldi. Bu yil 24 mingtadan oshgan. Har yil 1000, 2000, 3000dan oshib boraveradi chunki diagnostika usullari yaxshilanyapti. Bizani mutaxassislar chiqyapti va boshlang'ich bosqichda asosan aniqlanyapti. Yurtimizda yiliga 22 mingdan ortiq bemorda onkologik kasallik aniqlanmoqda. Bu o'z navbatida mazkur kasallikka qarshi kurash tizimini takomillashtirishni talab etib, yuqori texnologik tibbiy yordamga ehtiyojni kuchaytirmoqda. Bu masala davlatimiz rahbarining parlamentga murojaatnomasida alohida qayd etilgani ham bejiz emas. Seminarda mamlakatimizda sog'liqni saqlash sohasida olib borilayotgan islohotlar davomida aholiga onkologik tibbiy yordam ko'rsatishning yagona vertikal integratsiyalashtirilgan tizimi yaratilganligi haqida ma'lumot berildi. Onkologiya muassasalarini zamonaviy yuqori texnologiyali asbob-uskunalar bilan bosqichma-bosqich jihozlash ishlari amalga oshirilayotgani, professional kadrlar tayyorlashning ilmiy maktabi shakllantirilgan o'tgani ta'kidlandi. Respublika ixtisoslashtirilgan onkologiya va radiologiya ilmiy markazi va joylardagi butun respublika, Qoraqalpog'iston Respublikasi barcha viloyatlardagi filiallaridagi ko'rsatiladigan tibbiy xizmat bu bepul ko'rsatiladi. Lekin aksariyat hollarda yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, joylarda qaysidir moddiy texnika bazamizdagi kamchiligimiz yoki bo'lmasa mana shu yuqori texnologiyalik jihozlarning yo'qligidan muammolardan kelib chiqib, ularni xususiy klinikalarga yo'naltirishga, yuborishga majbur bo'lyapti. Aynan markazlarning o'zi bugun aholiga bepul xizmat ko'rsatish belgilangan. Albatta, biz hozir xorijiy tajribani ham o'rganamiz. Ushbu kasallikni oldini olish uchun qanday qonun hujjati qabul qilinishi kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu yo'nalishda ishlarimizni yo'naltiramiz va eng asosiysi, mana davlat dasturi prezidentimizning 2017-2021 yillarda respublikada onkologik kasallikni kamaytirishga qaratilgan chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorining ijrosini nazoratga olamiz. Chunki mana shu qaror asosida davlat tomonidan 114 million AQSh dollar mablag' qaratilgan va mana shu mablag'larni o'z vaqtida ishlatilishi va samarali ishlatilishini parlament nazoratiga olishni o'zimizga vazifa etib belgilab oldik. Tadbirda birlamchi bo'g'inlarda profilaktika hamda tibbiy xizmat ko'rsatish sifati darajasini oshirish bilan bog'liq o'z yechimini kutayotgan qator masalalar mavjudligi, yuqori texnologik davolash va operatsiyalar o'tkazilishiga talab va ehtiyoj yuqori ekanligiga to'xtalib o'tildi. Uzoq qishloq joylarda ishlayotgan umumiy amaliyot vrachlarining onkologik sezgirligini oshirish, tibbiy ko'rik sifatini oshirish kabi muammolarning yechimi qidirildi. Ishtirokchilar mazkur yo'nalishdagi muammolarni hal etishga qaratilgan huquqiy bazani takomillashtirish bo'yicha amaliy takliflar bildirdilar. Seminar yakuni bo'yicha tegishli tavsiyalar qabul qilindi.